Nimadir yetmayapti o'sha. Nimadir dema, tushunmayapman nimaligini dedi. 19.998 dollar. Kim uchun qimmat bo'ladi, bilasizmi? O'z qadrini bilmagan inson uchun qimmat bo'ladi. Bu esa eng noto'g'ri qaror. Chunki o'rtada bola bor. Buyuk psixolog bu payg'ambarimiz. Intervyu juda chiroyli bo'ldi. Nima uchun? Chunki bu yerda juda ham zamonaviy va qiziqarli kasblar haqida ko'proq ma'lumotlarni bilish xohlaysizmi? Professionallarga ahmoqona savollar berishga uyalasizmi? Biz ularga sizni o'rningizga shu ahmoqona savollarni beramiz. Ular savollarga aniq javob berishadi. 10 ta ahmoqona savollar. Assalomu alaykum. Ismim Firdavs Abdurahmonov, Nova psixologiya markazi rahbariman va shu o'rinda Samarqand davlat universitetida psixologiya yo'nalishida dars beraman. Yo'q, psixolog mutlaqo sog'lom insonlar bilan ishlaydi. Qaysi tur ma'noda siz aytganda jinnilar bilan bu psixiatr ishlaydi, dori-darmonlar bilan davolaydi. Psixolog esa sog'lom insonlar bilan ishlaydi. Yaxshi, bu savolingizga boshqacharoq javob berishimiz lozim. Ya'ni psixolog bilan psixolog farqi bor birinchidan. Ya'ni bor soxta psixologlar bor. Bor haqiqiy psixologlar bor. Soxta psixologlar qanaqadir kurslarda o'qib turib, misol uchun, umuman bu sohadan yiroq bo'lgan mutaxassislik, yangi bir psixologiya sohasini o'qiydida, qaysidir markazlarda va ularga sertifikat beriladi. Aynan shu sertifikatlar asosida ular ham ishlashni boshlashi mumkin. Bu soxta psixologlar. Haqiqiy psixolog bilan folbinda juda katta farqi bor. Qanaqa farqi bor? Folbin sizga qaysidir ma'noda bo'ladi-yu, qanaqadir muammolaringizni topadi, shu muammolaringizga yechim topish uchun o'ziga bog'lab qo'yadi. Folbinlik shu. Soxta psixologlik ham xuddi shunga o'xshaydi. Ya'ni sizni muammoyingizni ushlaydi-da, ana shu muammoga o'zini bog'lab qo'yadi. Shu muammoga yechim topishing uchun sen kelib, misol uchun, mana bu kurslarda, mana bu darslarda olishing kerak degan narsani aytish mumkin. Haqiqiy psixolog esa ana shu muammosini anglashga va shu muammosiga yechim topishga qaysidir ma'noda yordam beradi. Ya'ni anglashga, qarang. U uchun qaror qabul qilmaydi, anglashga yordam beradi. Psixolog inson hayotini o'zgartira oladimi? Siz nima deb o'ylaysiz? Hayotingizni psixolog o'zgartirishi mumkinmi? Yo'q. Psixolog inson hayotini o'zgartirmaydi. Buni ochiq tan olishimiz kerak. Ya'ni inson o'z hayotini o'zi o'zgartira olishi mumkin. Qachon? Ya'ni qarangda biz nimagadir sababchi bo'lamiz. Psixolog nimagadir sababchi bo'ladi. Shunaqangi insonlar keldida yillar davomida masalan yaqinda shunaqa holat bo'ldi, 14 yil davomida turmush qurishgan va 14 yil davomida doimiy ravishda janjallashib kelishgan. Ular keldida shu vaziyatda bu holatga qanday yechim topishimiz mumkin? Mana bizlar uje ajrash holatiga keldik. Ko'pchilikka borgan vaqtimizda ham ajrash degan takliflarda aytdi. Biz misol uchun qaysi tur ma'noda ko'p insonga, ya'ni imom xatiblarga ham murojaat qildik, ko'pgina yoshi katta tajribaga ega insonlarga ham murojaat qildik. Bu vaziyatda nima qilishimiz mumkin degan bir savolni qo'ydi. Ya'ni ular bu vaziyatda, bu holatda o'zlari qanaqa holatda ekanliklarini anglashlari lozim. Ya'ni inson turmushida ham krizis bo'ladi. Krizis degani, ya'ni kutuvlar bo'ladi. Ayol kutadi eridan, er kutadi ayolidan. Ana shu kutuvlar amalga oshmagan vaqtda krizis, ya'ni inqirozga yuz tutadi oila. Va bu inqirozni ular anglab yetishi lozim. Ularni tushunmovchiliklari, kelishmovchiliklari nima uchun? Va bunga ular konkretni aniq javob olishlari kerak. Haqiqiy psixolog esa bunga aniq javob bera olishi mumkin, agar unda yetarlicha bilim va tajriba bo'lsa. Soxta psixolog esa unga aytishi mumkin, hammani o'zing uchun yashi deyishi mumkin. Bu vaziyatda bu esa eng noto'g'ri qaror. Chunki o'rtada bola bor. Baxtli va sog'lom inson bo'lsangiz, psixolog sizga nima uchun kerak? Xo'p, psixolog kimga kerak emas, kimga kerak? Menga kerak degan inson bo'layotgan bo'lsa, ya'ni unga psixolog kerak bo'ladi. Nima uchun? Ya'ni hayotida ko'p narsani anglashiga, ko'p narsani tushunishiga, hayotini yanada chiroyli bo'lishiga. Psixologni vazifasi anglatish, anglash. Hayotingizda mana bu holat, mana bu vaziyat nima uchun bo'lyapti? Shuni anglashingizga yordam beradi. Uni eng katta ishi shu. Haqiqiy professional psixolog bo'lsa, anglashingizga yordam beradi. Sizni muammoyingizni yana bir boshqa muammo bilan ulab qo'yadi-da ba'zi birovlar.
shunday boshqa muammo bilan ulab qo'yadi-da, ana shu muammo bitta muammoz ikkita bo'ldi. Ana shu muammoga yechim topishing uchun sen mana bu narsalarni qilishing kerak degan narsani aytadi. Shuning uchun qaysidir ma'noda siz yanada baxtli bo'lishingiz uchun, baxtning mohiyatini yanada ko'proq tushunishingiz uchun, ya'ni buni mohiyati chegarasi yo'q. Insonlar baxtni har qanaqa narsada ko'radi. Masalan, siz kelishingiz mumkin, kimdir kelishi mumkin, aytadiki, men baxtliman, mana mashinam bor, mana uyim bor, mana joyim bor dedi. Psixolog aytadi, baxtni siz shunda ko'rasizmi dedi. U inson aytadi, ha dedi. Psixolog yana baxt yana nimalarda bo'lishi mumkin, nima deb o'ylaysiz dedi. Sizga eng ko'p quvonch bergan narsa nima dedi? Shaxsan mana konsultatsiyamda shunaqa holat bo'lgan. Ya'ni inson o'zini to'laqonli baxtli his qiladi. Hamma narsasi joyida, ammo dedi, nimadir menga yetmayapti dedi. Nimadir yetmayapti, o'sha nimadirni men tushunmayapman nimaligini dedi. Va ko'pgina suhbatlashish jarayonida, ko'pgina savollar va anglashlar jarayonida shu narsa aniq bo'ldiki, u inson o'ziga yangi baxtni topdi. Bundan moli davlat bor, ishlari bor, hammasi yaxshi, juda kuchli tadbirkor va u ihson qilish yo'liga o'tdi. Ya'ni kam ta'minlangan bo'lishi mumkin, misol uchun qarovchisini yo'qotgan, boquvchisini yo'qotgan oilalar bor. Ana shu oilalarga yashirin tarzda, misol uchun 10 ta oilaga har oyda yordam beradigan bo'ldi. Yordam pulini beradigan bo'ldi. Mana oddiy misol. Farzandlarini borib qaysidir kurslarda o'qitishiga yordam berdi va ana shunda u haqiqiy baxtni his qildi. Oradan ma'lum bir vaqt o'tdi-da keldi. Firdavs, mana men haqiqiy endi baxtli inson ekanligimni his qilyapman. Nima uchun? Chunki oxiratim uchun nimadir qilyapman dedi. Qarang-da. Ko'pgina shaxslar, ya'ni baxtni shu dunyoda emas, baxtni u dunyoyimizni o'ylab qilishimiz kerak. Ham o'zimiz baxtli bo'lalik, ham u dunyoyimizni o'ylashimiz lozim, oxiratimizni o'ylashimiz lozim. Agar bizning baxtimiz faqatgina shu dunyo bilan bog'liq bo'lib qolayotgan bo'lsa, menimcha o'ylashim mumkin bu baxt emas bu. Bilasizmi, bu qaysidir ma'noda kimgadir oson-da. Psixolog qabulga har xil odamlar keladi, har xil muammolar bilan keladi, har xil yoshda keladi. U psixolog aynan shu pulni topish uchun yillar davomida kitob o'qishi mumkin, yillar davomida qaysidir ma'noda o'z ustida ishlashi mumkin. Yillar davomida o'z bilimini, ilmini oshirishga harakat qiladi. Keling, bunga oddiygina misol keltiraman. Bir juda ham katta kon kemani bir motori ishdan chiqibdi. Juda ham katta ekan, motor juda qimmat ekan. Shunda kemani egasi juda ko'p ustalarni chaqiribdi. Juda ko'p ustalarni ustalar aytibdiki, tuzata olmaymiz, bilmaymiz muammo nima ekanligini debdi. Shunda yana bir o'sha ustani chaqiribdi-da, usta kemani aylanibdi, bir yarim soat davomida aylanibdi, yoqibdi, uchiribdi, o'rganibdi. Va qo'liga juda ham katta bolg'ani olibdi-da, bor motorga borib uribdi bir joyga. Juda qattiq zarb bilan uribdi. Va borib shunday yoqish bilan motor ishlay boshlabdi. Kema kapitani hayratda qopdi. Ochmasdan, tekshirmasdan turib, yoki qaysidir ma'noda ichida nima holat bo'libdi ko'rmasdan turib, bolg'ani borib bir joyga uribdi-da, ya'ni motor yurib ketyapti o'z-o'zidan, ishlab ketyapti. Shunda xizmat haqqing qancha bo'ladi degan vaqtda haligi yigit $20,000 bo'ladi deb javob bergan ekan. Kema kapitani, o'sha kema egasi jahli chiqib aytibdi, "Sen insofing bormi? Birgina zarba uchun $20,000 so'rayapsanmi?" debdi. "Yo'q" debdi. "Birgina zarbam $2 turadi" debdi. $2 birgina zarbam. $19,998. Qayerga urushda bilganim uchun. Shu uchun ilm olganim uchun, shu bilim olganim uchun deb javob bergan ekan. Shuning uchun psixologga men shaxsan haqiqiy psixolog bo'layotgan bo'lsa, professional psixolog bo'layotgan bo'lsa bu oson emas. Agar soxta psixolog bo'layotgan bo'lsa, sizni qay motivatsiya beradi-beradi-da chiqarib yuboradi. Bu motivatsiyangiz bir haftadan keyin so'nishi mumkin. Haqiqiy psixolog bir umrga yetadigan baza berishi lozim. Ya'ni sizga shunaqa texnika berish kerakki, butun umringiz davomida shu texnika sizga asqotsin. Mana bunda haqiqiy siz psixologga uchragan bo'lasiz. Haqiqiy mutaxassisga uchragan bo'lasiz. Shuning uchun bu oson emas. Har bir ishda o'ziga yarasha mashaqqati bor. Har bir ishda bitta mijozim bordi. Keldi-da
Endi qani odam mensimasdan o'tiradi-yu. Yosh bola o'zi boyvachcha. Keldi mensimasdan o'tirdi-da. Keyin ana shu vaqtda yangi binoga ko'chayotgan vaqtimiz edi. Keldi, o'tirdi. Chiqib ketayotgan vaqti pulni to'lab kirgan. Qimmat deb kirgan odam chiqib ketayotgan vaqti shu $200 stol ustiga qo'ydi aka. Katta rahmat. Mana bu bir yaxshi niyatlar mana shu yangi binoyizga kichkinagina bo'lsa ham hissamni qo'shish uchun shuni qo'ydim dedi. Ko'ryapsizmi? Nima uchun? Chunki u xizmatda qadrini bildi. Qaysi tur ma'noda? Xizmatda qadrini bildi, lekin u juda ham bilimli, juda ham ilmli insondi. Qaysi tur ma'noda? Shuning uchun qimmat kim uchun qimmat bo'ladi, bilasizmi? O'z qadrini bilmagan inson uchun qimmat bo'ladi. Shifokorga borgan vaqtingizda kasal bo'lganimizda million pulni sarflaymiz u. Kasal bo'lgan vaqtimizda. A psixologiya shunaqa narsaki, inson ruhiy holatida muammo bormi? Insonning hayotida tushkunlik bormi? Inson asabiylashadimi? Inson o'z hissiyotlarini boshqara olmaydimi? Uni tanasida kasallik bo'ladi. Tana unga ko'rsatib beradi. Boshda kuchli og'riqlar bo'ladi. Tananing turli xil qismlarida og'riqlar bo'ladi. Bu hammasi qaysi tur ma'noda o'sha inson ruhiy holati bilan, psixologiyasi bilan bog'liq jarayon. Psixolog sezoni, u sezon bo'lmaydi psixologda. Psixologga har doim talab bo'lgan, har doim talab bo'ladi. Aynan qaysidir sezon deb ayta olmaymiz. To'g'risi, men ham eshitgandim ba'zi birodlardan, ya'ni bahor va kuz oylarida dedi. Sezon dedi, ya'ni inson ruhiy holatda o'zgarish bo'ladi, shunda psixologga ko'proq murojaat qiladi dedi. Shaxsan men o'zim o'ylayman, uni sezoni yo'q deb o'ylayman. Albatta, bu psixologiyada samoanaliz dedi. Ya'ni inson o'z-o'zini tahlil qilish bo'ladi bu. Ya'ni siz qanaqadir holatga, tushkunlikka tushishdan oldin to'xtadingizda o'zingizni tahlil qilib olishingiz kerak. Hozir mana shu tushkunlikka tushsam agar keyin nima bo'lishi mumkin? Keyin qanaqa holat bo'ladi? Keyin nimalarni bu olib keladi? Shuning uchun bu vaziyatda tushkunlikka tushishim kerak emas, hissiyotga berilishim kerak emas, aql bilan ish ko'rishim kerak degan bir fikrlash, ya'ni o'z-o'zini tahlil qilish jarayoniga o'tadi. Ya'ni men ham o'zimni tez-tez tahlil qilib turaman. Tushuncha yo'qligi uchun. Ya'ni ular bilishmaydi. Bunaqangi mutaxassislikda, ya'ni ko'pchilik aytadiki, ya'ni psixologga kim murojaat qiladi, aqldan ozgan. Bundan ko'rinib turibdiki, bizda hali mamlakatimizda ko'pgina insonlarda psixologga bo'lgan qarash hali to'laqonli shakllangani yo'q. Shuning uchun bu stereotiplar qolgan va vaqt o'tib bu stereotiplar ham qaysidir ma'noda bu qarashlar ham o'zini kuchini yo'qotadi. O'ylayman, hozir psixologlar trendda, trendda-yu psixologlar hozir. Hamma inson, hamma juda odamlar asosida bo'libdi. Shuning uchun bu qayerdadir bu eskidan qolgan tushuncha bo'lishi mumkin. Hozirda bunaqa tushunchalar uch kamayib boryapti. Bu yaxshi qaysidir ma'noda. Ya'ni barcha psixologlar mashenniklar, aldoqchilar deb aytdilar. Va yana bir holatni men o'sha videoni ko'rdimda, qaysidir ma'noda bundan juda qattiq ranjidim. Nima uchun? Hozir tushuntiraman. Boshda aytilgan fikr to'g'ri. Ya'ni qaysidir psixologga qaysidir ayol murojaat qildida, u bolangda kasalligi shunaqa sani qilgan xatoing uchun, sani gunohing uchun deyish buni o'zi xato. Buni o'zi noto'g'ri shuncha. Men bu fikrlariga men to'liq qo'shilaman, lekin barcha psixologlar mashinik deyishlari, barcha psixologlar aldoqchi deyishlari bu xato. Nima uchun? Psixologiya bu fan bu. Bu bitta fan. Siz bilasizmi, bir yilda O'zbekistonda necha ming psixolog tugatadi? Bitiruvchi bor. 5 mingga yaqin psixolog bitiradi bir yilda butun O'zbekiston bo'yicha. Demak, hamma aldoqchilar tugatayotgan ekanda institutni. Shuning uchun bu fikrga qarshi fikr, ya'ni fikrga qarshi fikr bu. Shaxsga emas, fikrga qarshi fikr. Bu yerda noto'g'ri fikr bildirildi. Nima uchun? Oldin psixologiya sohasini chuqur o'rganish lozim. Biror bir fan to'g'risida, biror bir mutaxassislik to'g'risida fikr bildirishdan oldin u inson o'sha fan haqida, o'sha bir yo'nalish haqida, o'sha bir kasb haqida to'laqonli o'rganishi lozim. Psixologiya sohasida shunaqa professorlar bor,
shunaqa dotsentlar bor bilasizmi? Shunaqa men tanigan shunaqa o'qituvchilarim bor. Ular ilmiga tan berasiz. Ular kitoblar yozgan. Ularni ilmi, ularni bilimlari orqali tizimda qancha o'zgarishlar bo'libdi. Davlat sohasida davlat ishida ishlayotgan, ya'ni yonish sindromi dedi. Ishdan charchagan, ishidan umuman ko'ngli so'nib qolgan insonlarni ichiga qaytaribdi. Bizneslar rivojlanibdi, psixologiya orqali. Ha bu mashinadek bo'lsa, bu aldoqchi bo'lsa agar, qanday qilib rivojlanishi mumkin? Mana o'ylab ko'ring. Payg'ambarimiz bu buyuk psixolog bo'lganlar. Buyuk psixolog bu payg'ambarimiz. Qanday qilib aldoqchi deyishimiz mumkin? Ya'ni psixologiyani. Inson psixolog bilish kerak oldin. Psixolog nima ish qiladi u? Qanaqangi psixologlar bor? Psixologiyani 300 dan ortiq tarmog'i bor. Nima uchun Yevropa mamlakatlarida sport rivojlanibdi, bilasizmi? Chunki sportchilarni ruhiy holatiga kuchli e'tibor qaratilyapti. Ruhiy holati bilan ishlanibdi. Shuning uchun ularda ta'lim oldinda. Ularda sport oldinda. Ularda taraqqiyot oldinda. Nima uchun? Ular shaxsni ruhiy holati bilan, psixologik holat bilan ishlaydi. Mana sizga oddiy misol. Oliy ta'lim muassasasida ustoz topish kerak. Kuchli ustoz topish kerak, bilim olish kerak, o'z ustardan ishlash kerak. O'rtacha, hammada har xil. Shunaqa psixologlar bor, oyiga 1 million topadi. Shunaqa psixologlar bor, oyiga 10 million topadi. Shunaqa psixologlar bor, oyiga 50 million topadi. Ko'pgina insonlar hayotidagi o'zgarishni psixologni bo'yniga tashlash yoqmaydi. Shunaqa insonlar keladi, psixolog xuddiki u uchun sehrgar, u uchun nima deyishimiz mumkin? U uchun kak avliyomi, bitta jodu qilsin, sehr qilsin deb o'zgartirib qo'ysin. Yo'q. Ya'ni yoqmayotgan narsa odamlar hozirgi vaqtda o'zgarish tez bo'lishini xohlaydi hayotida va mas'uliyatni birovga to'nkaydi. Ana shu yoqmaydi. Anglashlarga boy bo'ldi. Ya'ni o'ylaymanki bu intervyumiz ko'pgina insonlarni hech bo'lmaganda fikrlari qaysidir vaziyatga nisbatan o'zgarishlarni istardim. Ya'ni o'ylayman, shu narsaga biz erisha oldik. Intervyu juda chiroyli bo'ldi. Nima uchun? Chunki bu yerda juda ham kuchli va foydali narsalar bo'ldi. Juda ham ko'p va juda ham ko'p insonlar o'z muammolarini qaysidir ma'noda tushundilar, ko'rdilar ham deb o'ylashimiz mumkin. Bizning kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang va albatta yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosing. Qaysi kasb to'g'risida ko'proq bilish xohlaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring.